Tush. Tushmayman. Tush deyapman senga. Yana kirsam, shu hol davom etadi. Menga qara. Nima bo'lishidan qat'iy nazar chidaysan, tushundingmi? Ko'zing siydigini oqizib boravermagin uyga. Yur. San kirib tur, telefon jiringlab qoldi. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum, Adijon. Alaykum assalom. Keling, qizim, nima qilib turibsiz eshikning tagida? Kiring uyga. Voy, nima deyapsiz? Bu yetimcha qayerqa kiradi? Assalomu alaykum, oyijon. Ha, akangniki ikki kun ham sig'madingmi? Haydab olsam, mushukka o'xshab kirib ketsa. Qo'y, onasini unaqa qilma. E, siz jim o'tiring, aralashavermang. Bo'pti, zaril bo'lmasa o'zim telefon qilaman. Voy yetimcha, ikkala qulog'ingni eshitib olgin. O'g'limni qiz bolasiga uylantiraman. Yo senga kerakmi? Yo'q, ona, menga bunaqa xotin kerak emas. Siz nima siz shu. Aka. Bor, kiyimlaringni yig'ishtir, hammasini, ketamiz. To'xtang, bolam, shoshilib xulosa chiqazmaydi, o'tiring, gaplashib olaylik. Eshitadigan gapni eshitib bo'ldim. Erkak kishini haybatini his qilmagan xonadonda singlim xor bo'lib yashashini xohlamayman.